Assalomu alaykum. Yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. Prezident Shavkat Mirziyoyev va Prezident Mun Chje In O'zbekiston bilan Janubiy Koreya o'rtasidagi alohida strategik sheriklik munosabatlarini chuqurlashtirish to'g'risidagi qo'shma bayonotni qabul qildi. Ma'lum qilinishicha, ushbu hujjatda o'zaro manfaatli hamkorlikni har tomonlama rivojlantirish, diplomatik munosabatlar o'rnatilganining 30 yilligini keng nishonlash, ikki xalq o'rtasidagi do'stlik munosabatlarini mustahkamlash maqsadlari o'rin olgan. Raqamlashtirish, yashil iqtisodiyot va kuchli ijtimoiy siyosat sohalari alohida strategik sheriklikning 3 muhim yo'nalishi sifatida belgilangan. Ikki mamlakat rahbarlari huzurida sog'liqni saqlash sohasida hukumatlararo bitim, Koreya xalqaro hamkorlik agentligi bilan 2022-2024 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi, tashqi ishlar vazirlari o'rtasida 2022-2024 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi, shuningdek, energetika sohasida o'zaro muloqot o'rnatish, aqlli shaharlarni rivojlantirish, iqtisodiy taraqqiyotga ko'maklashish jamg'armasi orqali moliyalashtirish, nodir metallar, mis va ularning qotishmalariga oid memorandumlar imzolangan. Jahon banki ijrochi direktorlar kengashi taraqqiyot siyosati operatsiyalari doirasida O'zbekistonga 400 million AQSh dollarlik moliyalashtirishni taqdim etishni ma'qulladi. Ma'lum bo'lishicha, uning maqsadi davlat tomonidan mamlakatning inklyuziv va raqobatbardosh bozor iqtisodiyotiga o'tish jarayonini jadallashtirishga yordam beradigan muhim ijtimoiy iqtisodiy islohotlarni amalga oshirishda yordam berishdir. Ushbu operatsiyalar doirasida O'zbekistonga 30 yildan ortiq muddatga past foizli 250 million dollarlik imtiyoz kredit, shuningdek, qaytarish muddati 12 yildan ortiq bo'lgan 150 million dollar miqdordagi kredit bozor foizi stavkasida taqdim etiladi. Shuningdek, O'zbekistonga ko'rsatilayotgan moliyaviy va texnik yordam hukumatga qator muhim islohotlarni amalga oshirish imkonini beradi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 17 dekabr kuni Seul shahrida Koreya Respublikasi Milliy Assambleyasi spikeri Park Byon-sok bilan uchrashuv o'tkazdi. Suhbatda O'zbekiston va Janubiy Koreya o'rtasidagi alohida strategik sheriklik munosabatlari har tomonlama rivojlanib borayotgani, Shavkat Mirziyoyevning ushbu davlat tashrifi ularga yangi kuchli surat bag'ishlagani mamnuniyat bilan ta'kidlandi. Milliy Assambleya spikeri Koreya tajriba almashishni kengaytirishga, jumladan O'zbekistonda elektron parlament mexanizmlarini joriy qilishga ko'maklashishga tayyor ekanini bildirdi. Koreya parlamenti vakillari 2022 yilda Toshkent shahrida o'tkaziladigan Jahon mamlakatlari parlamentlarining ayol spikerlari sammitida ishtirok etishini tasdiqladi. Joriy yilning 17 dekabr kuni Aqua Power kompaniyasi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasida quriladigan 100 megavaytli quvvatga ega shamol elektr stansiyasi loyihasi bo'yicha bitimlar imzolandi. Loyiha qiymati 108 million dollarni tashkil etdi. Bu haqda Energetika vazirligi xabar bermoqda. Ma'lum bo'lishicha, Qorao'zak shamol elektr stansiyasi loyihasi O'zbekistondagi birinchi shamol energetikasi loyihasi bo'lib, uning investori ochiq tender natijalariga ko'ra tanlangan Aqua Power kompaniyasi bo'lib chiqdi. Hujjatlarni imzolash marosimida Energetika vazirligi, Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi, Moliya vazirligi huzuridagi Davlat xususiy sheriklikni rivojlantirish agentligi, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki vakillari ishtirok etdi. O'zbek neftgaz aksiyadorlik jamiyatiga tegishli avtomobilga yoqilg'i quyish shoxobchalarida benzin narxi 6500 so'm qilib belgilandi. Bu haqda jamiyat axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, O'zbek neftgaz aksiyadorlik jamiyati boshqaruvi raisining topshirig'iga asosan ishchi guruhlari tuzilib, neft mahsulotlarining iste'molchilarga yetkazib berilishi to'liq nazoratga olingan. Xabarga ko'ra, O'zbek neftgaz aksiyadorlik jamiyatiga qarashli avtomobilga yoqilg'i quyish shoxobchalarida 17 dekabr kunidan boshlab AI80 markadagi benzin 6890 so'mdan arzonlashtirilib, har bir litri uchun 6500 so'm narxda sotuvga chiqarildi. Jamiyat respublika hududidagi O'zbek neftgazning barcha avtomobilga yoqilg'i quyish shoxobchalarida benzin shu belgilangan narxda sotilishi ta'minlanishini ma'lum qilgan. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Afg'oniston Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi vaqtinchalik vakilini tayinladi. Ushbu lavozimda Afg'onistonning avvaldagi hukumatida Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili bo'lgan G'ulom Isoqzoy o'rniga Nosir Ahmad Faik egalladi.
Bu haqda Afg'onistonning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi vakolatxonasi Twitter'da ma'lum qildi. Ta'kidlanishicha, toliblar hukumatı Birlashgan Millatlar Tashkilotida vakil tayinlagandan keyin Afg'oniston vakolatxonasi Birlashgan Millatlar Tashkiloti rahbariyati va xalqaro tashkilotga a'zo davlatlar bilan hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha sa'y-harakatlarini davom ettiradi. Toliblar Afg'onistonda hokimiyatni egallagach, Soxsoy ularni bir necha marotaba Birlashgan Millatlar Tashkilotida tanqid qilgan. Jumladan u toliblar tomonidan tashkil etilgan hukumatni inklyuziv deb bo'lmasligini aytgan va ularni inson huquqlarini buzishda ayblagan. Yevropa Ittifoqi Rossiyaga qarshi iqtisodiy sanksiyalarni yana 6 oyga uzaytirdi. Yevropa Ittifoqining 27 davlat prezidentlari va hukumat rahbarlari shunday qaror qabul qilgan. Cheklovlar 2014-yilda Rossiyaning Ukrainadagi vaziyatni beqarorlashtiruvchi harakatlarga javoban kiritilgan edi. Shundan beri sanksiyalar muntazam ravishda uzaytirib kelinmoqda. Ukrainadagi vaziyatni muhokama qilish kontekstida yetakchilar sanksiyalarni yana 6 oyga, 31-iyulga qadar uzaytirishga kelishib oldi, deyiladi xabarda. Oxirgi marta Yevropa Ittifoqi Rossiyaga qarshi iqtisodiy sanksiyalarni iyul oyida uzaytirgan edi. Efiopiyaning Tigray shtatida joylashgan Alamata shahrida havo zarbasi oqibatida kamida 28 kishi halok bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, shahardagi bozorlardan biri zarbaga uchragan. Uning oqibatida yana 78 kishi jarohat olgan. Front nazoratida bo'lgan Tigray TV telekanalining xabar berishicha, 16-dekabrda Alamata shahriga Efiopiya federal kuchlari tomonidan 6 ta zarba berilgan. Efiopiya hukumati hozircha ushbu hodisaga izoh bermagan. Mustaqil manbalardan ham zarba berilgani va uning oqibatlari haqida tasdiqlov olinmagan. Janubiy Koreyada oxirgi 3 kundan beri ketma-ket 7000 dan ortiq yangi COVID-19 holatlari aniqlandi. Shu sababli 18-dekabrdan boshlab mamlakatda koronavirus tarqalishining oldini olish uchun cheklovlar kuchaytiriladi. Xususan kasalliklarni nazorat qilish boshqarmasi ma'lumotlariga ko'ra, pandemiya boshlanganidan beri kasallanganlar soni 551.5 nafarni tashkil qildi. Bir kun avval 7.6 mingta yangi koronavirus holatlari aniqlangan. 971 kishi og'ir kasallar qatoriga kiritilgan. 73 kishi vafot etgan va pandemiya davrida jami o'lganlar soni 4591 kishiga yetgan. Ekvadorda madaniy meros obyekti sifatida tasniflangan 2 ta bino yer ostiga tushib ketdi. Ma'lum qilinishicha, voqea joyiga o't o'chiruvchilar va boshqa favqulodda vaziyatlar xodimlari yetib kelib, yaqin atrofdagi binolardan 300 ga yaqin odamni evakuatsiya qilgan. Hodisa oqibatida hech kim jabrlanmagani qayd etilgan. Aholi hodisaga hududda noqonuniy kon qazib olish ishlari sabab bo'lganini aytgan va bu ularning hayotini xavf ostiga qo'yayotgani ta'kidlangan. Buyuk Britaniyada o'tgan sutka davomida koronavirus yuqtirish bilan bog'liq 93045 ta yangi holat aniqlandi. Mamlakatda 3 kundan buyon COVID-19 holatlari aniqlanishi bo'yicha rekordlar qayd etilmoqda. 15-dekabrda 78610 ta, 16-dekabrda 88376 ta yangi holat qayd etilgandi. O'tgan sutka davomida 111 nafar bemor vafot etgan. Pandemiya boshlanganidan buyon Buyuk Britaniyada 11 milliondan ziyod inson kasallikka chalingan. 147000 dan ortiq bemor vafot etgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.